Islom Maxachev va Ian Gerri bu yozning eng katta janglaridan biri. Hozir hamma Maxachevni favorit deb hisoblayapti. Buning sababi ham tushunarli. U dunyoning eng kuchli jangchilaridan biri, kurash bo'yicha ustasi va klinchda ham juda xavfli. Lekin keling faqat bir tomon haqida gapirmaymiz. Ian Gerri nega oddiy raqib emasligini va Islom Maxachevga haqiqiy muammo tug'dirishi mumkinligini ko'rib chiqamiz. Avvalo bu jangga qanday yetib kelganimizni tushunib olaylik. Ian Gerri hozir yarim o'rta vazn reytingida 2-o'rinda. U Shavkat Rahmonovga mag'lub bo'lganidan keyin Karlos Prates va Belal Muhammadni mag'lub qildi. Shu sababli hozir u chempionlik jangiga eng munosib da'vogarlardan biri. Maxachev esa 77 kilogramga ko'tarilib, u chempionni mag'lub qildi va kamarni yutdi. Endilikda esa o'z kamarini himoya qilish kerak. Zarba texnikasi bo'yicha Ian Gerri diviziondagi eng texnik straykerlardan biri. Uning jebi juda aniq, oyoqqa tepishlari kuchli, front kiklari ham yaxshi va qarshi hujumlarda taymingi juda zo'r. U shunchaki zarba bermaydi, balki masofani ham yaxshi nazorat qiladi. Ba'zi raqiblari unga yaqinlasha ham olmaydi. Yana bir kuchli xavfli tomoni uning portlovchi zarbalari. Masofadan raqibni o'qib qarshi zarbalar bilan jazolaydi. Bitta aniq o'ng zarbasi yoki tizzasi bilan raqibni nokaut qilishi mumkin. Lekin Gerrining bir zaif tomoni bor. U raqib qarshisida turib zarba almashishni yaxshi ko'radi. Shunday paytlarda u biroz bo'shashib, qo'llarini tushirib jang qilishi ham mumkin. Xo'sh, Maxachev nima qilish kerak? Birinchidan, bir joyda uzoq turmasligi kerak. Gerriga har doim bosim qilib, uni setkaga tirashi lozim. Ikkinchidan, soxta takedownlar ishlatib, Gerrini qo'llarini tushirishga majbur qilishi mumkin. Uchinchidan, har bir zarbadan keyin klinchga kirib, Gerriga masofani tiklashga imkon bermasligi lozim. Va eng muhimi, bir soniyaga ham bo'shashmaslik. Gerri xotirjam ko'rinishi mumkin, lekin aynan shu paytda uning xavfli zarbasi yoki mashhur boshga tepishi kelib qolishi mumkin. Maxachevning o'zi ham u bilan uzoq vaqt stoykada jang qilmasligini, uni setkaga qisib kurashga tushirishini aytgan. Men bunga ishonaman. Chunki Gerri stoykada juda xavfli bo'lsa ham, doimiy bosim oqibatida dastlabki raundlardan keyin charchashni boshlaydi. Siz Rossiyada ishlaysiz va har doim uyingizga turli xil sinalmagan ilovalardan pul yuborib, juda ko'p pand yeyapsizmi? Unda Tezda ilovasi aynan siz uchun. Tezda ilovasidan ayni paytda 500 mingga yaqin insonlar foydalanib kelishmoqda. Ilova orqali Rossiyadan turib uydagilarni Uzcard va Humo kartalariga yuqori kurslarda pul yuborishingiz mumkin. Hoziroq ilovani yuklab oling. Tezda, sinalgan ilova. Endi kurash haqida gaplashamiz. Bu yerda vaziyat butunlay boshqacha. Islom Maxachev shunchaki oddiy kurashchi emas. U parterda pozitsiyasini juda yaxshi nazorat qiladi va doim raqibini taslim qilish uchun yo'llarni izlaydi. U raqiblarni shunchaki yiqitib, ustiga yotib olmaydi. U darhol orqaga o'tishga, bo'g'ishga yoki boshqa usul bilan jangni tugatishga harakat qiladi. Uning kurashi 77 kilogramga o'tganidan keyin yanada barqarorlashdi, chunki u yerda haqiqiy vaznda jang qilmoqda. Ian Gerrida ham kurash yomon emas. Shavkat Rahmonov uni bir necha marta yiqitgan. Ammo o'sha Shavkat bilan jangda Gerri 5-raund oxirida vaziyatni o'zgartirib, Shavkatni yiqitgan va hatto bo'g'ishga juda yaqin kelgan. Bu uning parterda ham xavfli ekanini ko'rsatadi. Gerri aqlli jangchi, masalan, Belalga qarshi jangda unga kurashishga va yaqinlashishga deyarli imkon bermadi. Ammo Karlos Pratesga qarshi jangida Gerri o'zi kurashishga harakat qildi, raqibini yiqitdi, ustida ishladi, lekin oxir-oqibat kuchini noto'g'ri taqsimlab juda qattiq charchadi. Endi tasavvur qiling, qarshisida esa Maxachev turibdi. Maxachevning kurash mahorati mutlaq boshqa darajada. U raqibini yerga yiqitish bilan u yerda dominantlik qiladigan jangchi. Maxachev har raundda bir necha marta takedown qilib, parterda tinmay ishlashi mumkin. Gerri dastlabki 2 raundda qarshilik ko'rsatishi mumkin, lekin jang davom etgani sari charchashi va Maxachevning taslim qilish usullaridan biriga tushib qolishi ehtimoli katta. Xo'sh, yakunda nima deyish mumkin? Bu jangda Gerri juda iqtidorli, texnik va xavfli jangchi. U hatto kurashni yaxshilash uchun maxsus mashg'ulotlar ham qilgan, ammo Maxachev kurash bilan bolaligidan shug'ullanib kelgan. Bir necha oydagi mashg'ulot bilan bunday darajadagi kurashchini to'xtatish uchun yetarli darajaga chiqish juda qiyin. Maxachev kuchliroq, tajribaliroq va texnik jihatdan juda aqlli. U stoykada tavakkal qilmaydi, Gerrini setkaga qisadi, yiqitadi va parterda jangni tugatishga harakat qiladi. Bu jangda mening taxminim, jang to'liq 5 raund davom etadi. Jangda Islom Maxachev hakamlar qarori bilan Ian Gerrini mag'lub qiladi. Chunki Ian Gerri ham juda noqulay raqib, uni yakunlash juda ham qiyin. U oldin hech qachon taslim bo'lmagan. Lekin siz nima deb o'ylaysiz? Maxachev Gerrini muddatdan oldin tugata oladimi yoki Gerri barchani hayratda qoldirib, Maxachevni mag'lub qiladimi? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring, barchasini muhokama qilamiz. Kanalga obuna bo'ling va videoga like bosishni esdan chiqarmang. UFC 330 turnirining asosiy karti O'zbekiston vaqti bilan soat 7:00 da boshlanadi. Bu janglar qanday tugashiga bog'liq. Jonli efirni YouTube kanalini o'zidan olib berishga harakat qilamiz. Shuning uchun obuna bo'lishni esdan chiqarmang.